Can't see the stars, but we're reaching. Trying to get through the dark on a feeling. Oh, lost our gravity, now we're weightless. But I know in my heart we can take this. We got monsters in our closets, had a reason, but we lost it. No direction. We've been calling through the night, through the night. If love is alive. Sana hürmetli ortaklar, sağlık, selametlik olsun birinci. Şairlerden hiç Şu 2 yaş, uzak yaş, baxt saadet, ağzı birçilik, farzandlari köpeysin. Bularga baxt versin, baxtdan yaralgan taxt versin. Bularni baxtına quvonib, o'ynab, kulib yurish bizlarga nasib qilsin, hammamize. Sağ ol. Beni İstanbul shahrida yana bitta oilaning sababchisi bo'lib turibmiz. Chunki bugun bu oqshom İstanbul shahrida bir-birini sevib, bir-biriga ko'ngil qo'yib, bugun esa baxt ostonasiga qadam qo'yayotgan kuyov Tura To'yli bilan hamda kelinimiz Jamila xolalarning bugun baxt to'ylari. Nima deymiz? Aziz mehmonlarimiz, bu ikkala yoshga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Bugungi tutgan to'ylari to'si muborak bo'lsin deymizda, xalqimizning eng bir baxtli oilalaridan biri bo'lsin deymiz. Aziz mehmonlarimiz, sizlarni mana ko'rib turganingiz kelin-kuyovlarimizni bugungi baxt to'y kashonasiga oldik. Sizlar bilan yaxshi to'y, yaxshi qo'shiqlar ustida yana birozdan ko'rishamiz azizlar. Azizlar, endi joylaringizdan turib, iltimos qarsaklar ostida kechamizning shahzoda qizi hamda malikasi bo'lgan kelin-kuyovlarimizni ajoyib davramizga kutib olamiz. Marhamat. Katta san'atkorlarimiz. Osmondagi yulduzday, qoshi qora qunduzday, dili oydin yulduzday kelin ketdi yor yor. Kuyov Tura bilsangiz, beklar beki yor yor, belidagi belbog'i mardlarniki yor yor. Xush kelibsizlar kelin-kuyovlar davramizga. Ana endi mehrgul kelasiz. O'zimizning azizlar, o'zbek an'anamizga ko'ra kelin o'rtaga gul tashladik, ko'ngillarni xushladik. Sal egiling kelin boshi, kelin salomi boshladik. Tog' toshni teng qilgan, ikki yoshni gul qilgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang parvardigorimga salom yor yor. Qabul aylang parvardigorimga salom yor. Qarsaklar bo'lsin. Makkatilloning yo'lida, joy namozi qo'lida, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang payg'ambarlar sizga salom yor yor. Qabul aylang payg'ambarlar sizga salom yor yor. Uy to'riga yarashgan, duolarga qulochgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang bobojonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang momajonlari, sizga salom yor yor. Shaxsan Ochil bobasi, Oysulton momosi, Xurram bobasi, Ro'zigul momolar uchun ham. Marhamat, momolar, bobolar uchun bir hurmatlar uchun qarsaklar bo'lsin. Ha, yashang. Ammalar bilan davom qilamiz. Bozorma bozor yugurgan, kelin sarpo qidirgan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang ammajonlari. Fatma ammasi, Aysanam ammasi, marhamat. Sizlarga ham bir salom. Hamda kelin kuyovlarimiz tomonidan atalgan mana shu ajoyib gul sovg'alarini qabul qilingizlar ammajonlar. Amma keldi, hamma keldi. Marhamat, sovg'alaringiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz hammalari. Yashang. Rahmat, sog' bo'linglar. Kelin salomni davom qilamiz. Mehmon kelsa xush degan, mehmonxona bo'sh degan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom yor yor. Oshga tushgan ilikday gap so'zlari. Endi rasmda keyin qilsak yaxshi bo'lar edi. Oshga tushgan ilikday, qosh ko'zlari pilikday, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom yor yor. Qabul aylang xolajonlari, sizga salom yor yor. Ha, ha. Qoshlari qiyshiq qaragan, qizlarga havasi qaragan, sochini qiyshiq qaragan, qizlarga havasi qaragan, kelin salom qiladi, ibo bilan egiladi. Qabul aylang oshnalari, sizga salom yor yor. Qabul aylang oshnalari, sizga salom yor yor. Kuyovjo'raning oshnalari, kuyov jo'ralarga marhamat, kelin salom qabul qilinglar. Ha, yashang. Salomat bo'lingizlar oshlari. Yigitlarning sardori, kelinimizning xaridori. Qabul aylang kuyovtura to'ylijon, sizga salom yor yor. Marhamat, bitta kelin salom kuyov bola uchun. To'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'linglar, qo'sha qaranglar. Ana endi kuyovlar, sizga katta iltimosimiz bor. Kuyovimizning oylik yuzini ochib qo'yishga ruxsat bermoqchimiz. Gulrosi qarsaklar bilan. Chor tomondan kelib aka-ukalar, og'ayinlar, amma, xola bo'lalar. Kelinning salomin qabul qilinglar, shu xonadonga doim to'yga kelinglar deb mana shu yerda to'yimizga bosh qosh bo'lib turgan Hasan akasiga ham bitta salom esimizdan chiqmasin. Marhamat, kelin kelin. Kelin boshla. Ha, yashang. Endi aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, asta-sekin kelin kuyovlarimizni davramiz o'rtasiga valsga taklif etamiz. To'ylari muborak bo'lsin. Sizlar uchun davom qilamiz. Barcha qo'shiqlarimiz sizlarimiz jim bo'ladi. Yoshlarimiz baxtli bo'ling. Qani ketdik. To'ylar muborak bo'lsin. Sizlar uchun davom qilamiz. Yoshlarimiz baxtli bo'ling. Tog'ning tog'laridan, olmanorli bog'laridan, chaman-chaman gullari-yu pok yurakli tillaridan salom aylar siz do'stlarga biz san'atkor tillaridan. Alpomishning dostoni, Go'ro'g'lining makoni, Maxtumquli so'zlari sevishganlar o'zlari. Assalomu alaykum elimning yulduzlari. Assalomu alaykum aziz mehmonlarimiz. Assalomu alaykum kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmon va mezbonlarimiz. Xush kelibsizlar deymiz bugungi baxtli kechamizning, baxtli kelinlarning baxt to'ylariga. Aziz do'stlarim, hurmatli mehmonlar, ko'rib turganimizdek, bugun Xudayqulovlar oilasida To'ylijon bilan Jamilaxonning baxt to'ylariga barchalaringizga xush kelibsizlar deymiz. Fursatdan foydalanib azizlar, mana shu bugungi yosh ikkalasi kuyov-to'ra bo'lgan To'yli ukamiz, kelinimiz Jamilaxonni bugungi to'ylari bilan bugun mana shu davrada qatnashayotgan barcha mehmon mezbonlar nomidan, san'atkorlar nomidan, qolaversa ushbu to'yga kelolmay qolgan barcha Turkmanistondagi qavm va qarindoshlar nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Shunday baxtli bo'lingki, baxtdan qochib, omadni qoqiling. Quvonchga suyanib turib, shodlik soqmoqlaridan yuring. Charchaganda mehr chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayot yo'llarida xushnud davom eting. Umrlaringiz bahordek bo'lsin, hech yomg'ir bo'lmasin. Qishdek oppoq bo'lsin, qahratoni bo'lmasin. Yozdek issiq bo'lsin, saratoni bo'lmasin. Kuzdek tiniq bo'lsin, hech xazoni bo'lmasin. Shunday ekan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, kelingizlar ushbu kechamizni ochib berish uchun so'zga kechamiz hurmatli mehmoni Abdug'ani akamiz Xo'jaqulovni hurmat bilan to'y mikrofonimizga taklif etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, xush keldingiz. Keling, joylaringizdan tursangizlar. Rahmat. Guldiroz qarsanglar bo'lsin aziz mehmonlarimiz. Shuning bilan to'yimizni ochiq deb e'lon qilamiz. Mayli yomg'ir, mayli qor bo'lsin. To'y tomonga shoshar qadamlar. Qayda bo'lsa omad yor bo'lsin. To'yni yaxshi ko'rgan yaxshi odamlar. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring palvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringga bo'ylaring, qutlug' bo'lsin bugungi nikoh to'ylaring. Shunday ekan azizlar, bugun albatta nafaqat kelin-kuyovlarimiz uchun, balki ularning ota-onalari bo'lgan Abdulla akamiz, Nazgul yangamiz, Nursaqat akamiz, Qirmiz yangalarimiz uchun ham baxtli, quvonchli kun. Chunki bugun ularning farzandlari o'z o'ylangan turmush to'ylarini mana shu yerda elimizga o'zining yor birodarlarini, qarindosh urug'larini chaqirib, dasturxon yozib to'y bermoqdalar. Mana shu to'y egalariga ham to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin deymiz aziz to'y egalari. Hurmatli mehmonlarimiz, bilasizlar, har bir inson elning oldidan bir kamsiz o'tsam degan yaxshi niyatda to'y qiladi. Ana shu to'yning jozibali, go'zal hamda qiziqarli bo'lib o'tishiga esa siz aziz mehmonlar, biz san'atkorlar katta sababchimiz. Bugun sizlarning xizmatlaringizda azizlar, İstanbul shahri bo'ylab o'zining xushovoz ovozi bilan elimizning to'ylarida xizmat qilib kelayotgan san'atkor ukamiz Shahzamon Achilov boshchiligidagi ansambl xizmatlaringizda bo'ladi. Yana bir bora xush kelibsizlar deb asta-sekin navbatni san'atkorlarga yana ham shuni esdan chiqarmaylik hamda ham kasbdoshim Yanglan Diyarim televiziyasining laureati Mehrigul Osonova. Sog' bo'ling, rahmat. Shu yerda bugun mana shu bizning elimizning, xalqimizning to'ylarini o'tkazib kelayotgan Salon La Vita ailesi adına Sabahattin Çiçek düğüne yapılan Toylu ve Cemile çiftine ve bu vesileyle bu akşam burada toplanan tüm davetlilere ömür boyu sağlık ve mutluluklar diler. Çok teşekkür ederiz. Rahmat, hurmatli bugun xodimlari, sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Yangrasa qo'shiqlar o'ynasa do'stlar, sevgidan uf urgan yuraklar jo'shar. Oh qanday chiroyli, oh qanday go'zal, kuylasa san'atkor, o'ynasa do'stlar deb navbatni san'atkor mehmonlarimiz. Ey rahmat. Visolingni kunsaydi, qaysar yurak kulmaydi, bundan og'ir dard bo'lmaydi, janonim, janonim. Dardi dilim, telba dilim, takrorlaydi isming tilim, otilsin tilim tilim, hayronim, hayronim. Yetolmayman imkonim yo'q, o'zim yo'lar bo'ldi qisqa, muhabbatsiz bo'lganim yo'q, janonim, janonim. Sevdim desam kulgan deya, sezdirmayim kuygan deya, bir yolg'on suygan deya, sansan, sansan. Sansan, sansan. Ko'zlarida yosh, yetmaydi bardosh. Qishda sovuqda ishlarga iloj. Vatanni sog'inib, suratga olib, musofirda yurgan do'stlar, Alloh sizni asrasin. O'zga yurtda yo'q mehr, yegan ovqati taxir, non topish ba'zan og'ir, kimlar qismat qilur. Bu kunlar o'tar ketar, bir kun maqsadga yetar. Musofirda yurgan do'stlar, Alloh sizni asrasin. Asrasin, asrasin, Alloh sizni asrasin. Musofirda yurganlar, Alloh sizni asrasin. Asrasin, asrasin, Alloh sizni asrasin. Turkiyada yurgan do'stlar, Alloh sizni asrasin. Asrasin, asrasin, Alloh sizni asrasin. Musofirda yurganlar, Alloh sizni asrasin. Asrasin, asrasin, Alloh sizni asrasin. O'zga yurtda yurganlar, Alloh sizni asrasin. Ey rahmat. Musofirda yurgan do'stlarimizni Alloh ko'rsasin, qani To'ylar muborak bo'lsin. Qani mehmonlarimiz. Ey rahmat. To'ylar muborak bo'lsin, Alloh bo'lsin. Senga bo'lgan xumorim suratingga qaragan bilsam yurak men seni juda sog'indim. Hasratingga ko'ngillar yo'q, osmondagi yulduzlar yo'q. Sağındım, sağındım, sağındım cemalimle, sağındım hayalimle, hayalimle, sağındım, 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 sağındım cemalimle, sağındım hayalimle, hayalimle, sağındım. Mehmonlarimiz uchun. Ey muhabbat, to'ylari muborak bo'lsin. Sizlar uchun duo qilamiz. Muhabbat. Kalbimi kırdım bir defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, kumaşlarım adına. Kalbimi kırdım bin defa, sakın dönme ardına. Son kez geldim kapına, kumaşlarım adına. Ah, evet. Başrol gitti, filmde gitti, ne oldu? Yeminler benim torbalar senin oldu. Gücüne mi gitti, başrol gitti, filmde bitti, ne oldu? Ay, Allah. Gücü kara, gücü kara, gücü kara sevgen yarımın gücü kara, gücü kara, gücü kara balon yarımın saçı kara, saçı kara, saçı kara hoşuna yarımın men üçün yaratmış Allah. Yüreğimde fakat kızım ceylanım, boylarından kızım seni aynanim. Hayallarda sevgi ertegimizde, men chiroyli malikaga aylanim. Yüreğimde fakat kızım ceylanım, boylarından kızım seni aynanim. Hayallarda sevgi ertegimizde, chiroyli malikaga aylanim. Çocuk ara, çocuk ara, çocuk ara sevgen yarımın başka, kimseyi dinlemiyor. Kadınlar ayrı, erkekler ayrı. Sen de sevmeye de bekleye de ayrı. Gidenler haklı, dönün yok geriye. Birinin bu, birinin elbisi ayrı. Asar asar, kader bize yazar. Böyle gelmiş, böyle gitti o kadar. Bir yaş düşman etme, yok yok kaçarım diye o zaman. Asar asar, kader bize yazar. Allah'ım ayırma gider beni dostlarımdan. suvlar oqar qishlog'imning ariqdan. Qizlar kulib menga boqar, aylanamiz har yonidan. Shivir shivir suvlar oqar qishlog'imning ariqdan. Qizlar kulib menga boqar, aylanamiz har yonidan. Aylanamiz, o'ylanamiz, katta sholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib bo'yga, endi qachon qiynalamiz? Aylanamiz, o'ylanamiz, katta sholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, endi qachon qiynalamiz? Endi qachon qiynalamiz? Boshqa qizlar yetolmasin qishlog'imning qizlariga. Shahzodajon ular ayting, gullar sochay ularga. Boshqa qizlar yetolmasin Kuytanimning qizlariga. Aylanamiz, o'ylanamiz, gaplasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetdi bo'yga, endi qachon qiynalamiz? Aylanamiz, o'ylanamiz, gaplasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, endi biz ham qiynalamiz. Endi biz ham qiynalamiz. Yoshlik davrini surib, to'y qilaylik o'ynab kulib. Yor yor ayting qishlog'imda, uylanganim qo'ysin bilib. O'tdi yoshlik davrini surib, to'y qilaylik o'ynab kulib. Yor yor ayting qishlog'imda, uylanganim qo'ysin bilib. Aylanamiz, o'ylanamiz, gaplasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetdi bo'yga, endi qachon qiynalamiz? Aylanamiz, o'ylanamiz, gaplasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, endi biz ham qiynalamiz. Bugun sevgi muhabbat ikki yoshni qo'shibdi, shu yoshlarni to'yida ay talashib qo'shibdi. Bugun sevgi muhabbat ikki yoshni qo'shibdi, shu yoshlarni to'yida ay talashib qo'shibdi. Qarama biya biya, gel canım biya biya, sonra deb o'ynaysan qo'shig'im yoqdi-miya. Qarama biya biya, gel canım biya biya, boshqacha o'ynaysan qo'shig'im yoqdi-miya. To'y qizdi o'yinda, boshqa gapni qo'yinglar. Sabr uchun foydalar, o'ynab o'ynab qo'yinglar. To'y qizdi o'yinda, boshqa gapni qo'yinglar. Sabr uchun foydalar, boshqa gapni qo'yinglar. Qarama biya biya, gel canım biya biya, sonra deb o'ynaysan qo'shig'im yoqdi-miya. Qarama biya biya, gel canım biya biya, boshqacha o'ynaysan qo'shig'im yoqdi-miya. Boshqacha o'ynasana. Ay birodar. Ko'zlaringni o'ynatib, qo'yding meni o'ynatib, qarab qo'yding o'xshatib, yuragimni to'xtatib. Ko'zlaringni o'ynatib, qo'yding meni o'ynatib, qarab qo'yding o'xshatib, yuragimni to'xtatib. Qarama biya biya, gel canım biya biya, sonra deb o'ynaysan qo'shig'ini yoqdi-miya. Qarama biya biya, gel canım biya biya, boshqacha o'ynaysan Yaktım ya, karma biya biya, deli canım biya biya. Boshqacha o'ylaysan ay, qo'shig'im yaktım ya. меня, мешаю сегодня добрый я. Пусть нам крутятся все друзья, завтра словно нет меня болит. Если от меня, мешаю сегодня добрый я. Пусть нам крутятся все друзья, завтра словно понят меня болит. Если от меня, мешаю сегодня добрый я. Пусть нам крутятся все друзья, завтра словно понят меня болит. Если от меня, мешаю сегодня добрый я. Пусть нам крутятся все друзья, завтра словно понят меня. От меня, мешают сегодня добрый я. Пусть нам крутятся все друзья, завтра словно понят меня. А если от меня, мешают сегодня добрый я. Пусть нам крутятся все друзья, завтра словно понят меня. Sen bana hayra hayra dönmeden. Şirin zamanı. Rahmat san'atkorlar. Rahmat mana shu davramizni to'ldirib o'ynab turgan aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Aziz mehmonlarimiz, o'zlaringizga guvohlik kechamiz yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan juda-juda qiziqarli boshlanib ketdi. Endi davramizga prezlarimiz bordi. Hozir davramizda eng yaxshi qilib qo'shiqlarimizga xos va mos qilib o'ynagan mehmonlarimizning ismlarini tutmoqchimiz. Aziz do'stlar, an'anamizga ko'ra bugun davramizga to'y egalari tomonidan 10 ta ro'mol, 3 ta erkaklarimiz uchun ko'ylak hamda 200 lira pul prezlari bor. Kelingizlar, mana shu prezlarimizni eng yaxshi o'ynagan o'yinchilarimizga taqdim etsak deya. Davramizga prez olish uchun Umid ukamizni, Hamra ukamizni, Aygul, Shodigul hamda Sayyora yangamizni, Guljahon yangamizni taklif etamiz. Gulayim singlimiz davramizda bor bo'lsangiz, siz ham keling bizga. Qani san'atkorlar bilan Barakallah, prezlaringiz muborak bo'lsin. Yana ham davramizga Doston, O'nbay, Umid, Eldor, shuning bilan birgalikda kuyovto'raning oshnalari Sodiq, Umar ukalarimizni taklif etamiz. Hamda mana shu yerda Tozagul sizni ham prezga taklif qilmoqchimiz. Kelingizlar, ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Tozagul. Meni ismlari tutgan yigitlar davraga kelmadilar. Dastan, O'nbay, Eldor, Sodiq, Umar ukalarimiz bilan birgalikda to'yli ukamizning ishkorlari Xurram, Umarzoq, Shakir akamizni taklif etamiz bizga. Qani marhamat, san'atkorlar soz bo'lsin. To'yli ukamizning kollektivlari bor. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Murad, Umarzoq, Shakir. Davraga. Shakir, ortaga qo'ying. Qani. Ha. Ha. Prezga Murad Umarzoq Shakir akamiz dedik. Hali so'zga keldi. San'atkorlar yana bitta soz bo'lsin. Men endi tanimaganimcha bir Shakir akani taniyman. Murad Umarzoq kim? Prezimiz muborak bo'lsin. Keyin davom etamiz. Marhamat, To'ylijoning ishkorlaridan marhamat Shakir aka sizni so'z navbatiga taklif etsak. Keling. Ama yanlış. Doğrusu. Oyna. Aysin. Hamma ishgarlarimizning oldidan o'tib biz bir kolleksiya chiqaramiz. Shuni bir kolleksiya hozir bir bachcha, egiz bachcha bo'lsa, egiz bachcha. Xudojon sizlarga hamisha umring uzoq bo'lsin, o'sha kollektiv otidan bir kolleksiya sovg'alarimiz. Rahmat. Kollektivlari san'atkorlarimiz fazlasi kollektivlarining sog'lig'i. Shakir aka, egiz bo'lib qolsa, ikkinchi kolleksiyani olib kelasiz. Sog'lig'i bo'lsin. Kollektivlari tomonidan berilgan sovg'alar hurmatli kelin-kuyovlar sizlar uchun esdan chiqmaydigan eng abadiy sovg'alardan biri bo'lsin demizda yana ham navbatimizni tabrik so'z navbatiga o'tgan qoldi. Kelin-kuyovlarimizni tabriklash uchun so'zga kuyovto'ra to'ylaning Fatma ammasi bilan Hasan akasini taklif etamiz. Qani, marhamat kelingizlar. Hasan, Fatma, tabrik so'zi sizlarga. Tashna qalblar zavqqa to'lib qora ko'zlar uchun bugun. Bir-biriga orom bosh bermagan dilsiz kimsa yo'q bugun. Biz yuzma-yuz turar ekanmiz, shunday go'zal dam bilan qutlagaymiz sizlarni bugungi to'ylaringiz bilan. Ismlari zikr etilgan ammasi, akasi, davramizda bo'lsangiz kelingizlar, tabrik so'z navbatini birinchidan sizlardan eshitib qolamiz. Erining topganini o'ynab yergan bir ayol, o'g'lining topganini o'ynab yergan bir ayol. Bekorga aytilmagan xalq ichida shu maqom. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Mayli, mayli tushgan uyda yayrab yursin kelinlar. Maqtab, alqab duo qil, sayrab yursin kelinlar. Qaynonamas onam deb sayrab yursin kelinlar. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Charaqlagan uylaring kelinlarga qoladi. Sendan keyin kim bilar ne kuylarga soladi. Uyim, bolam, chaqam deb olaverma xavotir. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga ketar. Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz bormi davramizda? So'zga chiqadigan mehmonlarimiz. Kelinglar, marhamat. Fatma ammasi, marhamat, so'z sizga. Bemalol ruxsat beramiz. San'atkorlarimiz so'z bilan so'zga chiqqan mehmonlarimizning ajoyib sovg'alari uchun. Hasan akasi keling. Kuttiryapsiz, lekin xizmatdasiz, tushunamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat sizlarga. Hem ömürler uzak olsun, bağdaşsınlar. İnşallah hammasini kuşakları ile nevara çevrelerini olsun, bağlar olsun. Hamma kelgan og'ay qardoshlarga, qudag'aylarimiz, qudalarimiz, oshna do'stlarimizga, hammalarimizga, hammalarimizga, hamma rahmat. Hammalarimizga ansamblda sizlarga rahmat. Vallahi şükür. Akamlar, qo'shiqlari ular Allah. Amin. Aytganingiz bajo kelsin. Iloyi aytganlaringiz kelsin akasi. Yurakdan kelgan so'zlar. Marhamat, keling kuyovlar. Sizlar uchun atalgan mana shu nikoh uzugi bilan birgalikda sovg'alarni to'xtasiz. Qabul qilasiz, hurmatli kelin kuyovlar, sovg'alarni. Kelinimiz Jamilaxonning Gulshod xolasini taklif etamiz. Gulshod xolasi, marhamat, davramizda bo'lsangiz kerak. Tabrik so'zi sizga. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin. Fursat g'animatdir, shoh satrlarla, tezroq chog'idir umr vaqtidir. Hamma ham dunyoga yig'lab keladi. O'tkinchi qayg'u-g'am hamdalarimiz, kim haqqo, kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga bir dono. Kim shodan, kim esa miskin bag'riqon. Ojizda ham bitta, senda ham bir jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Bemalol ruxsat beramiz. San'atkorlarimiz chiroyligina sozlar ostida. Jamilaxon xolalaringiz tomonidan atalgan sovg'alar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Sovg'alar muborak bo'lsin, hurmatli kelinlar. Sizlar uchun yasash qo'yilgan eng abadiy sovg'alar bo'lsin. San'atkorlarimiz soz bo'lib tursin. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Bugungi to'ylaringizga yaratilgan baxt tortlarni kesishga ruxsat berib, sizlarni o'rtaga olamiz. Shuning bilan birgalikda bugun kelin-kuyovlarimizni hurmatlab kelgan to'yli ukamizning sinfdosh o'rtoqlari tomonidan Aysuv singlimizni tabrik so'ziga taklif etamiz. Keling, marhamat. Klasslaşım toylu, gelinimiz Cemile, bahtlı olun. Dünyadaki en bahtlı maşalların biri olun, nasip olsun. Oğlumuz, beyzimiz kop olsun. Bundan sonraki duruşumuz, her günümüz bugünkü yarı şadlıklı, şohluqlu, bahtlı geçsin. Bahtlı olun. Sağ olun. Qani san'atkorlar bitta soz bo'lsin. Sinfdoshlar, sog' bo'ling, omon bo'ling. To'ylarda qaytsin deb qolamiz. Sog'lar muborak bo'lsin deymiz. Rahmat san'atdosh o'rtoqlarim. Shahzamon, bitta prizimiz bor. Shoshma keraklar yigitlar. Hozir shunda kelinimizning Aysanam ammasini, Gavhar singlimizni bir o'rtaga prizga taklif etsak, san'atkorlar soz bo'lib tursin. Marhamat. Endi aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar, kelin-kuyovlarimiz uchun mana atalgan shirinlik torti davramizga keltirildi. Kelinimizning Aysanam ammasini, kuyovto'raning Hasan akasini, Fatma ammasini mana shu yerga taklif etamiz. Bir dakika. Kuyovto'raning oshnalari, shampanskilar tayyorlanib tursin, marhamat. San'atkorlar ajoyib soz bo'lsin kelin-kuyovlarimizga. Shirinlik tortini kesishga ruxsat etamiz, marhamat. Musikalog sababda o'tirib fikrlangan sevgi haqida. Qani oshna do'stlar, shampanskilarni tayyorlab turingizlar. Amali yo'q so'zlardan, hayosi yo'q ko'zlardan, ikki yuzli do'stlardan Alloh sizni asrasin. Boshga kelar kulfatdan, Ichi qora ulfatdan, hatto quruq tuhmatdan Alloh sizni asrasin. Gapni tushunmagandan, man urun qabul qilgandan, shunaqa endi degandan Alloh sizni asrasin. Hayotingiz qadrini, sirdoshingiz dardini bilmaydigan kimsalar Robbim sizni asrasin. Robbim asra yaxshini, insonlarning yaxshini, yomon ishga qarshini Robbim o'zi asrasin. Boshlari, qadamlari ochilsin. Qani, kelinjonlarning bugungi to'ylari uchun shampanska o'yin bo'lsin, istenim hech chiqmasin. Yosh qizlarga havasim bo'ldingiz bugun opa, jizdimi vafoli yarsiz. Hammaning niyati farzi, davrida o'ynama qarzi, yaxshi niyatlar arzi. Keldi bugun bog'larni, qolmasin hech kim armonli. To'y bo'lsin ilma minnatsiz, jigarlari go'sht bo'lsin, qaynagan sho'rba osh bo'lsin, qaynoq bo'lsin, osh bo'lsin. Yaxshi niyat qiladilar, yashamang baxtli jannatni. Uyingiz bo'lsin huzurli, umringiz bo'lsin uzunli. Baxt buni jizama, jetib jiring izzatga, charchamay turing xizmatga. Nima bo'lasiz bir kuni, beshikda bo'lsin allalar, hovlingizda yalalar, o'ynab yursin jiyanlar, yashanib yursin tog'alar. Chaltayib ko'ngil opa, chalg'itib qo'ydingiz opa, bo'ldimi sizdan xafa? Quvonaman baribir, qaramay hamma keyinim, eshitganim, bilganim. Quvonib turibdi jiratlar, to'yimiz zo'r bugun. Keyinim hamma og'aynilar, do'stlarimiz, klassdoshlar, baxtli bo'ling opa siz. Yaxshi ko'ramiz sizni biz, yaxshi ko'rasiz siz bizni. Quvontiring elimizni, jilatdingiz ko'zimizni, biz ham qo'ydik so'zimizni, tayyorlab qo'yma o'zimizni. Keldim opa oldingizga, keldim opa oldingizga. Quvonib yana keldik biz, quvonib yana keldik biz. Shampanskalarni qani? Kelin-kuyovlar baxtli bo'linglar, to'ylaringiz muborak bo'lsin deb. Endi asta-sekin davlarimiz o'rtasiga kelin-kuyovlarimizni olisga taklif qilamiz. Hurmatli kelinjonlarimiz uchun birinchi valsimiz, hech kim chiqmasin. Ikkinchi vals arkadaşlar, sizlarni ham taklif qilib qolamiz. To'ylar muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarimizni Ikkinchi valsimiz faqat yigitlarimiz, qizlarimiz shirin bo'ladi. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin, to'ylari muborak bo'lsin. Qani ketdik. Qani yigitlarimiz, qizlarimiz bormi oramizda? Qani sarashib bo'ladi. Qani ketdik. Ikkinchi valsimiz barcha yigitlarimiz, qizlarimiz uchun davom qilamiz. To'ylari muborak bo'lsin. Bugun o'zgacha qarab biz kutgan ushlasamiz, go'yo qaytadan seni sevib qolyapman yana. Ko'zlaring nur to'lada turarsan jin termilib, o'tgan kunlarni eslab quvonchdan ko'z yosh to'kib yoningdaman. Baxtimiz bo'ldi yoningdaman, qiynaldik o'zim yoningdaman. Hey, bir dostum var, o'rgatadi donolikni. Танцуй Танцуй со мной, потанец мой, взмахни рукой, танцуй со мной, потанец мой, взмахни рукой, танцуй со мной. Hadi canım, hadi canım. Oynama şekidam şekidam, oynama şekidam şekidam, oynama şekidam şekidam. Ah yanardan or akacağım. Hadi canım, hadi canım. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Yana Yaxshi ko'raman. Ko'rgim kelib Seni kimler sararlardı? Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech sölmedim. Dadamni soyasida hey dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim. Yashadim hech so'ymadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman hech so'ymadim. Dadamni soyasida, hey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman qattiq kelib dadamni soyasida. Dadamni soyasida. Topganlarim to'y bo'ldi, so'yganlarim qo'y bo'ldi, qalbim nurga to'ldi. Dadamni soyasida. Ey topganlarim to'y bo'ldi, so'yganlarim qo'y bo'ldi, qalbim nurga to'ldi. Dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim. Yashadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida. Ey dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim. Yashadim hech so'nmadim. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman hech so'nmadim. Dadamni soyasida, ey dadamni soyasida, dadamni soyasida yuribman qattiq kelib dadamni soyasida. Çıraylım adam, kametimle gülü seni azar kaçtım azam. Gel bana bir kadam, gel bana. Sizlar uchun hozirda qo'shimcha marhaba marhaba. To'ylar muborak bo'lsin, opajonim siz uchun bo'ladi. Ah! Seni kayısı kanı gözleri sana benden olsun öz oğlum neleri dedim son kalbıma kıymetin berleri kendisi ver yar sen söyle bana beni bana bir bak bak bana bir bak bak bana bir bak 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 bana bir bak bak bana bak bana. Seni görüp melek kasımda yol eyle etme yolda melek kasım yanıma bir melek eyledim ağzıma kıyılacaklar kimde sever yar sen söyle bana bir bana bir bak bana bir bak bana bir bak bana bir bak. Endi mana qo'limizda qolgan eng so'nggi prizlarni ham o'z egalariga topshirib qo'ysak degan holda davramizga Hasan ukamizni taklif etamiz, Guloliyning kuyovi. Dilfuza singlimizni taklif etamiz. Yana ham shu yerda qizil ko'ylakda o'ynagan singlimiz, sizni taklif etamiz. Marhamat, kelib prizlaringizni olingizlar. Dilfuza hamda Elomon degan ukamiz bor mana shu yerda. Mana shu singlimiz Hasan uchun marhamat. Hasan singlim. Prizlaringiz muborak bo'lsin. Doimo mana shunday to'ylarda o'ynab yurish sizlarga nasib etsin deb, endi aziz do'stlar, asta-sekin to'yimizni yakunlaydigan vaqtimiz ham kelib yetdi. Mehmonlarimiz bordi. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Shuning uchun aziz do'stlar, davramizda yoshlar bor bo'lsa kelib duo berib ketsin. Bo'lmasa o'zimiz Ijtimoiy aka bilan javob qo'yamiz. Hasan, kelin-kuyovlarning bugungi to'ylari juda ham qiziqarli, ajoyib bir shaklda o'tdi. Endi bitta chiroyligina duo bersangiz. Tog'alari kelgan ekan. Iloya aytganingiz kelsin, sizga ham uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Shunday ekan, aziz do'stlar, bugungi to'yimizni yakunlar ekanmiz. Bugun to'yda qatnashgan barcha mehmonlarga, mezbonlarga, xizmatkorlarga, san'atkorlarga, Lavita duyum saloni xodimlariga, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. Operator ukalarimiz, Rashid akamiz, Bahrom ukalarimizga rahmat aytamiz. Shunday ekan, mana shu xonadonning to'ylari to'yiga ulashaversin deb, aziz do'stlar, yana ham sizlar bilan to'ylarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Shahzomon akamiz ansambliga ham doimo omadlar tilaymiz. Duo bering. İnşallah atamdan geleceğini Allah'ın nasibine liberasında. Tamam. Bağdaşlar inşallah inşallah hoşça kalın. Allah çevre bak. İnşallah kuvaçta Amin. Avval Xudo yosh bersin. Dastur to'la bosh bersin. Ketmas davlat keng felo, qozon to'la osh bersin. Bugun ajib to'y bo'ldi. Bahor ila yoz bilan. Endi uyga qaytaylik. Yar yor bilan, soz bilan deb kelin-kuyovlarimizni oltin astonasiga jo'natamiz. Rahmat Hasan, Fatma, sizlarga ham to'ylar qilish nasib etsin, to'ylaringizda qaytsin. Ey rahmat, Mehra opa, Ishtimir aka. Kelin kuyovlarning hurmati bor. Oshlarning hurmati bor. Oshlarning hurmati uchun bitta qo'shiq aytamiz. Men uchun. Qani ketdik, to'ylari muborak bo'lsin. Qani sizlar uchun bo'ladi. Uyanıp olup kaçma çalar gözlerim. Qayerlarga shoshilsam borligi doim. Izlaringdan yuraman o'tsa ham umrim. Sinamas sabrim meni xumorim. Negadir qaramasam men tomonimga. Ahvolim chin yetadi yetti odamga. Men uchun mendan yashirasan yuzlaring. Tushib qolarmikan ro'moling. Soy bo'yining yuzlarida ko'zim jamoling. Qadamingni iziga o'zim ravona, ro'moling tovlanadi nurlar yona. Oshiqing seni kuylab bo'ldi parvona, sevgi yagona, qilma begona. O'zi qaylarda sening asli makoning, yo'llaringga bog'lanib bo'ldim zoring. Yana bir ko'rayin yagona holim, tushib qolarmikan ro'moling. Soy bo'yining yuzlarida ko'zim jamoling. Kelin kuyovlarimizni baxt ostonasiga to'ylari muborak bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz baxtli bo'lsin. Yor-yor qo'shiqlarini davom qilamiz. Kelin kuyovlarimizni yor-yor qo'shiqlarini davom qilamiz. To'ylari muborak bo'lsin. Mana azizlar, o'zlaringiz ko'rgan edik. Bu oqshomgi to'yli hamda Jamilaxon kelinlarimizning baxt to'ylari juda ham ajoyib, qiziqarli bir shaklda o'tdi. Yana bir marta hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Bugungi baxt to'ylaringiz yana bir marta qutli muborak bo'lsin deb, bugun sizlarning yalla to'ylaringizda o'tirgan bo'lsak, Allohdan tilaymizki, jajjigina farzandlaringizning alla to'ylarida o'tirish muyassar etsin. Turkmaniston xalqimizda mana shunday yangi oilalar ko'payaversin deymiz. Biz san'atkorlar hamisha sizlarning xizmatlaringizda bo'laylik. Yana to'ylar ustida diydor ko'rishguncha azizlar, omon bo'lingizlar. Amin. Oxirgi reklama.